Bugun jarima maydoniga kimni tiqdim, bilasanmi? Kimmi? Yulduz Usmonovani. Rostdan? To'yimizga borar ekan. Ha, Bobur aka, dadamiz bilan ko'rishmoqchilar. Bo'ldi, ko'rishaveramiz. Lekin tanimayman-ku, rasmi yo'qmi? Bor. Shu san dadangmi? Komandir, hujjatimni bering, man shoshib Aka, turibman. bera olmayman, qoidani buzyapsiz, aka. Manga otingiz nima edi? Bobur. Tohirjon. Bobur ismim, aka. Xo'p, Bahodirjon, men Aka, qiziqchilik qilmang, qoidani buzyapsiz, qanaqa tushunmaydigan odamsiz. Iltimos sizdan. Iltimos qilmang, iltimos sizdan. Menga qarang. Yo'q, Nodirjon. qarolmayman. Nodirjon. Ya, aka, qiziqchilik qilmang, Bobur deyapman ismimni. Taqdir bu, taqdir. Bermaysizmi? Nana. Bering, baxtli qilama qizingizni. Yo'q dedim. Tushundingmi? Ha, dada, berib yuboravering, baribir hech kim olmayapti-ku. Boshimga yostiq qilsam qilaman, lekin men bunga bermayman. Ochkingiz. To'g'ri tushunyapsiz. Hurmatli podpolkovnik, chaqirtirgan ekansiz. Mas'ul keldingmi? Yana bir ichgan bor ekan. Olib bor jarima maydoniga. Xo'p bo'ladi. Qocha, syomka qilmay, kim ichibdi, qani ko'raylik. Voy, Sendan boshqa odam yo'qmi? Taqdir, taqdir. Ichib qo'ydingizmi? Yuring men bilan endi. Mantiq qayda bo'lardi? Yuring, chiqar bu yoqqa. Shuppa, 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 shuppa. Hozir, dadajon, ozgina sabr qiling. Oxun Avazovich kim? Dadamni срочно operatsiya qilish kerak ekan. Mana bular bo'ladilar. Alo, komandir. Taqdir bu, taqdir.